Assalomu alaykum. Namanganliklar 24 kanalida yangiliklar dasturi. Studiyada Dilfuza Ibrohimova. Bozorlardagi go'shtlar qay darajada ishonchli? Aholi eshak go'shtini ajrata oladimi? Bu boradagi savollarga mutaxassis javob berdi. So'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda go'sht iste'mol uchun ruxsat etilgan va taqiqlangan hayvonlarning uy sharoitida, jumladan, sanitariya talablariga to'liq amal qilmagan holda so'yilayotgani yoki tarqatilayotgani bilan bog'liq xabarlar uchramoqda. Toshkent shahar veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish boshqarmasi, tashxis ishlari va oziq-ovqat xavfsizligi bo'limi boshlig'i O'tkirbek Otaboyev mahsulotlarni ichki bozorga kirib kelgunga qadar necha bosqichda tekshirilishi va qaysi soha mutaxassislari nazoratida o'tkazilishi haqida ma'lumot berdi. Bugundan Qozog'iston-O'zbekiston o'rtasidagi chegara punktlari ochildi. Epidemiologik vaziyatning barqarorlashayotgandan kelib chiqib, Qozog'iston 11 apreldan O'zbekiston, Qirg'iziston va Rossiya bilan quruqlikdagi o'tkazishlar punktlarida davlat chegarasini kesib o'tishga qo'yilgan cheklovlarni bekor qildi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi bu haqda xabar bermoqda. Qayd etilishicha, shuningdek, Qozog'iston davlat chegarasini havo orqali kesib o'tish bo'yicha ham barcha cheklovlar olib tashlandi. Qoraqalpog'istonlik ayol nima sababdan farzandlarini kaltaklab videoga olganini so'zlab berdi. Qoraqalpog'istonning Xo'jayli tumanida ona o'z farzandlariga zulm o'tkazib, ularni xo'rlayotgani tasvirlangan video tarqalgan edi. Keyinroq holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Qoraqalpog'iston ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan suhbatda ona farzandlarini kaltaklab kelganini ma'lum qildi. Qizlarimni urib videoga olganim sababi erim Rossiyada edi. Men farzandlarim bilan birga yolg'iz yashardim. Videoni yuborib, ukalari balki kelib qarashar degan maqsadda yubordim. Yo'q, baribir kelishmadi. O'rtada otam, onam kasal bo'ldi. Shok holatda edim. Qizlarimni urganimdan pushaymonman. Ayolning so'zlariga ko'ra, u 2016-yilning may oyida turmush qurgan. Keyin iyunda eri bilan ishlash uchun dastlab Qozog'istonga ketgan, so'ng o'sha yil avgustda Rossiyaga borgan. 3-4 oy ishlagach farzandiga homilador bo'lgan ayol qaytib kelgan. Homilasi 7 oyligida yana Rossiyaga borgan, biroq bir oy o'tmay yana ortga qaytgan. Maqsadim erimning uydan hech kim kelmasdi. Nabiralarni urib o'ldirib qo'ysam ham ularning ishi yo'q. Videoga o'zim oldim va erimga jo'natdim. Menga rahmi kelar. Uydagilarga aytar, bizni yonimizga kelishardi, lekin unday bo'lmadi. Keyin yana videoga olib jo'natdim. Yana ta'sir qilgani yo'q. Xudo ko'zimni ochdi, otam o'ldi, onam o'ldi. Otang o'ldimi deb uyga hech kim kelgani yo'q dedi ayol. Uning ta'kidlashicha farzandlarining to'ng'ichi 5, kichkinasi esa 2,5 yoshda bo'lgan. Toshkentda qalbaki 6900 dollarni sotmoqchi bo'lgan 3 kishi qo'lga olindi. Toshkentda qalbaki dollar sotayotgan shaxs ushlandi. Ulardan qarib 7000 dollar olib qo'yilgan. Bu haqda Davlat bojxona qo'mitasi ma'lum qildi. O'tkazilgan tezkor tadbirda Toshkent shahrining Chilonzor tumanida 3 nafar shaxs oldindan til biriktirib, boshqa bir fuqaroga 6900 AQSh dollarini noqonuniy tarzda sotayotgan vaqtida tezkor xodimlar tomonidan qo'lga olingan. Tadbir davomida mazkur kupyuralar qalbaki ekanligi ham fosh bo'lgan. Hozirda holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. O'zbekiston gidrometeorologiya xizmati joriy haftada kutilayotgan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Bugun respublika hududining katta qismida havo bulutli, quruq va iliq bo'lishi kutilmoqda. Faqat Qoraqalpog'iston va Xorazm, Buxoro, Navoiy viloyatlarining ba'zi joylarida qisqa muddatli yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Havo harorati kunning o'rtasiga kelib 24-29 darajani tashkil etadi. Toshkent viloyatida kechasi va ertalab tog' oldi va tog'li hududlarda kunning birinchi yarmida momaqaldiroq bilan qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi kutilmoqda. Mamlakatimizning qolgan hududlarida yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Havo harorati 14-19 daraja. Kunduzi 24-29 darajani tashkil qiladi. 13-15 aprelda O'zbekiston hududida Turkmaniston hududlaridan issiq havo kirib kelishi boshlanadi. Ushbu davrda yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Hafta oxiriga kelib harorat me'yoriy qiymatlardan 6-8 darajagacha yuqori bo'ladi. Kechalari 14-19, kunduzlari 30-35 daraja atrofida bo'ladi. Siz Namanganliklar 24 kanalida yangiliklar dasturi bilan tanishdingiz.